bugungi darsimizda insultning asosiy simptomlari haqida gaplashamiz va ularni yuzaga kelish sabablarini ko'rib chiqamiz shunday qilib insultni belgilari zararlanish sohasiga qarab turli xil ko'rinishda bo'lishi mumkin lekin ushbu simptomlardan ba'zilari qolganlariga gə nisbatan ko'proq uchraydi buni sababi shundaki miyadagi ba'zi tomirlar qolganlariga nisbatan ko'proq jarohatlanadi va tabiiyki ushbu tomirlarni jarohatlanish belgilari ya'ni simptomlari qolganlariga nisbatan ko'proq uchraydi va ularni biz insultning asosiy simptomlari yoki insultning asosiy belgilari deb nomlaymiz hamda doskamizni mana bu yerga esa eslatma tariqasida sabab oqibat mexanizmini ya'ni qon aylanishini buzilishini hamda uni natijasi bo'lgan insultni yozib qo'yamiz xo'sh endi esa insultni asosiy belgilariga o'tamiz demak ulardan birinchisi bu bir tomonlama yoki ikki tomonlama yuz qo'l hamda oyoqlarni uyushib qolishi yoki kuchsizligidir hamda bu belgilarni doskamizga yozib qo'yamiz simptomlarni bunday ko'rinishda bo'lishi ba'zilarda qator savollarni tug'diradi ya'ni nega aynan bir yoki ikki tomonlama jarohatlanish bo'lyapti yoki jarohatlanish yuz qo'l oyoqlarda kuzatilyapti yoki jarohatlanish uvishish yoki holsizlik ko'rinishida bo'lyapti savollar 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 va qayda endi ularga javoblar keling bu savollarga javob berishga harakat qilamiz hamda birinchi bo'lib uvishish va holsizlikni paydo bo'lish mexanizmidan boshlaymiz demak bu savolga javob berish uchun biz biroz miya po'stlog'i va u yerdagi markazlarni eslab olishimiz kerak bo'ladi shunday qilib mana bu miyadagi markaziy egat yoki sulkus centralisdir. ushbu egatni oldida miyaning peshona bo'lagini pretsentral, ya'ni oldingi markaziy burmasi girus pretsentralis joylashadi hamda markaziy egatni orqasida esa tepa sohasini post sentral burmasi yoki girus post sentralislar joylashgan bo'ladi prosentral burmani po'stlog'ida tanani harakatga keltiruvchi harakat markazi joylashadi postsentral burmada esa tanadan sezgini qabul qiluvchi markaz ya'ni sezgi markazlari joylashgan bo'ladi bunda tanani proyeksiyasi oyog'ini osmondan qilingan holatda ya'ni yuqorida oyoqlarni markazi keyin esa tana markazi undan so'ng esa qo'llar va kaft markazi hamda pastda yuz lablar va til markazlari joylashgan bo'ladi yanada yaxshiroq tasavvur qilishingiz uchun mana bu tasvirdan foydalanaman hamda hozirgina aytib o'tganimdek yuqorida oyoqlar joylashadi keyin esa tana undan so'ng qo'llar mana bu yerda yuz qismi hamda til joylashsa bu yerda esa ya'ni burmada ham xuddi shunday ya'ni yuqorida aytib o'tganimizdek dastavval yuqorida oyoqlar keladi keyin tana undan so'ng esa qo'llar hamda yuz til va tanosil a'zolardan qabul qilinadigan sezgi markazlari esa post sentral burmada joylashadi agarda e'tibor bergan bo'lsangiz tanani qismlari noproporsional ya'ni tanani ma'lum bir qismlari katta ba'zilari esa kichikdir va buni asosiy sababi katta tasvirlangan sohalarda ko'proq sezgi retseptorlarni markazlari hamda agarda harakatni oladigan bo'lsak nozik harakat markazlari joylashadi va shu sababli yuqorida aytib o'tilgan sohalarni markazlari burmalarda katta zonalarni egallaydi endi insultni sodir bo'lish lokalizatsiyasiga qarab yuzda qo'l yoki oyoqlarda uvishish hamda sezgini buzilishi yoki holsizlik va harakatni yo'qolishini kuzatishimiz mumkin bundan tashqari agarda oldingi bosh miya arteriyasi jarohatlanadigan bo'lsa unda oyoqlarda sezgi yoki harakat buzilishini kuzatamiz chunki oldingi bosh miya arteriyasi o'rta miya tirqishi orqali yo'naladi va miya yarim sharlarini ichki medial sohalarni qon bilan ta'minlaydi agarda insult o'rta miya arteriyasi hovuzida kuzatiladigan bo'lsa unda qo'llarda yuzda harakat yoki sezgi yoki ularni birgalikdagi buzilishini kuzatishimiz mumkin chunki bosh miyani o'rta arteriyasi miyani tashqi lateral sohasini asosiy qismini qon bilan ta'minlaydi hamda men bu yerda asosan sezgi markazlari misolida insultni ko'rsatyapman lekin aslida bu gaplar sezgi markaziga ham harakat markaziga ham tegishlidir o'ylaymanki siz yuqoridagi ikkita savolga javob topdingiz ya'ni qayerdan bizda uvishish hamda holsizlik yuzaga kelyapti hamda nega yuz qo'l yoki oyoqlar jarohatlanyapti endi esa uchinchi savolga o'tamiz ya'ni nega tanani birdaniga bir yoki ikki tarafi zararlanadi va bu savolga javob berishga harakat qilib ko'ramiz bunda agar insult miyani chap tarafida sodir bo'ladigan bo'lsa bunda negadir tanani o'ng taraflarda, ya'ni o'ng qo'llarda hamda o'ng oyoqlarda buzilish kuzatiladi va agarda insult o'ng tarafda sodir bo'ladigan bo'lsa bunda harakat yoki sezgini buzilishi chap qo'lda yoki chap oyoqlarda kuzatilishi mumkin buni sababi shundaki miyadan ketayotgan neyronlar hamda miyaga kelayotgan neyronlar markaziy nerv tizimini ma'lum bir sohasida kesishma hosil qiladi bu kesishma bevosita orqa miyada uzunchoq miyada hamda bevosita miyani ichida sodir bo'lishi mumkin va mana shu kesishmalarni mavjudligi tufayli insult miyani bir yarim sharda sodir bo'lishiga qaramay u tanani qarama qarshi tarafida namoyon bo'ladi va o'zini belgilarini ko'rsatadi agarda insult ikki taraflama sodir bo'ladigan bo'lsa tabiiyki harakat va sezgi buzilishlari ikki taraflama yuzaga keladi xo'sh shunday qilib biz insultni birinchi belgisini ko'rib chiqdik endi esa navbatdagi asosiy belgiga o'tamiz insultni ikkinchi asosiy belgisi bu birdaniga nutqni buzilishi yoki gaplarni tushunish qobiliyatini buzilishi hisoblanadi hamda bu belgi insultni o'tkazgan insonlarni taxminan qirq foizida uchraydi bu belgi ham harakat va sezgi buzilishiga o'xshab miyadagi gapirish yoki nutq markaziga hamda gapni tushunish markazini faoliyatini buzilishiga bog'liqdir nutq markazi miyadagi brokko maydonida joylashgan bo'ladi va bu maydon fransuz xirurgi Paul brokko nomiga bag'ishlab qo'yilgan bo'lib u 3-chi peshona burmasini orqa pastki qismida joylashadi va nutqqa uni bir tekisda chiqishiga hamda artikulyatsiyasiga javob beradi agarda bu markaz jarohatlanadigan bo'lsa bemorni nutqida grammatik xatolar kuzatilishi mumkin masalan ular zamonni to'g'ri ishlata olmaydi yoki qo'shimchalarni noto'g'ri qo'shishadi bundan tashqari ularda anomiya ya'ni kerakli so'zlarni topib ishlatish qobiliyati yo'qoladi va ular nutqdagi so'zlarni sinonimini ishlatishga harakat qilishadi bu esa nutqni sekinlashuvi hamda nutqni umumiy mazmunini yo'qolishiga olib keladi shu bilan birga brokka markazi jarohatlanganda artikulyatsiyani buzilishi ya'ni tovushlar ketma ketligini yoki bo'g'inlar ketma ketligini to'g'ri qo'yish buziladi va shu sababli brokka markazida insult sodir bo'lganda biz ularning nutqini tushunmaymiz ikkinchi maydonimiz bu verniki maydoni hisoblanadi bu maydon yuqori chakka burmasini orqa qismida joylashadi hamda bu markaz boshqa insonlarni nutqini tushunishda hamda qayta ishlashda ishtirok etadi agarda insult tufayli verniki maydoni jarohatlanadigan bo'lsa inson gaplarni eshitadi lekin ularni ma'nosini anglamaydi shu bilan birga ularni nutqi grammatik to'g'ri bo'ladi lekin orada ko'p qo'shimcha keraksiz so'zlarni saqlaydi endi insultni uchinchi asosiy belgisiga o'tamiz bunda birdaniga bir yoki ikki ko'zda ko'rish bilan muammolar paydo bo'ladi hamda keling buni ham doskamizga yozib olamiz bu simptomlarni tushunish uchun mana bu ikki tasvirdan foydalanamiz hamda qisqacha ko'ruv nervi fiziologiyasini eslab olamiz demak miyani ensa sohasida ko'ruv markazi joylashadi va ularga ko'zlardan olingan ma'lumot ko'ruv nervi orqali yetib keladi bunda ko'ruv nervini yo'nalishida bir qiziq xususiyati bor ya'ni miyani o'ng yarim sharidan chiqib ketayotgan ko'ruv nervi taxminan turk egarchasi sohasiga kelganda kesishma hosil qiladi va bu kesishmada ko'ruv nervi tolalarining bir qismi o'ng ko'zga ikkinchi qismi esa chap ko'zga yo'naladi xuddi shunday chap ko'ruv nervi esa chap tarafdan yo'naladi va ko'ruv kesishmasi sohasiga kelganda bu nervning bir qismi qarama qarshi tarafga o'tadi ikkinchi qismi esa chap tarafdagi ko'zlarga yo'naladi va bu sxemamizdan ko'rinib turibdiki chap ko'ruv nervi ko'zlarning chap tarafidan ma'lumotlarni qabul qilyapti va chap yarim sharga olib kelmoqda hamda o'ng ko'ruv nervi esa ko'zlarning o'ng tarafidan ma'lumotni qabul qilyapti va o'ng yarim sharga olib kelmoqda va ularni ham keling sxematik mana bunday ranglar bilan belgilab qo'yamiz yanada tushunarliroq bo'lishi uchun demak mana bu chap ko'ruv nervining ko'rish sohasi oldingi videolarimizda aytib o'tganimizdek miyaning ensa sohalari orqa bosh miya arteriyasi orqali qon bilan ta'minlanadi va agarda ushbu qon tomir o'tkazuvchanligida qandaydir jarohat yoki patologiya kuzatiladigan bo'lsa bunda ensa sohasida qon aylanish buziladi va ko'rishda muammolar paydo bo'ladi masalan aytaylik o'ng tomonlama insult sodir bo'ldi va o'ng tomonlama ko'rish markazi jarohatlanganligi tufayli ko'zlarni o'ng tarafida ko'rish o'tkirligini buzilishi yoki ko'ruv maydoni bilan muammolar paydo bo'ladi agarda insult chap taraflama sodir bo'lsa unda chap taraflama markaz jarohatlanganligi tufayli ko'ruv maydonini chap tarafida ya'ni ikkala ko'zning chap taraflarida ko'rish bilan muammolar yuzaga keladi agarda insult ikki taraflama sodir bo'ladigan bo'lsa bunda tabiiyki o'zgarish ya'ni jarohat ikkala ko'zlarda sodir bo'lishi mumkin va bu yerda sizga yana bir qiziq narsani aytib o'tishim kerak agarda bir taraflama ko'rish bilan muammolar paydo bo'lsa ya'ni ko'rish o'tkirligini birdaniga yo'qolib qolishi bo'lsa bunda jarohat asosan xiazmadan oldingi qismda ya'ni ko'ruv nervi sohasida kuzatilgan bo'ladi insultni keyingi ko'p uchraydigan belgilaridan biri bu birdaniga kuchli bosh aylanishi hamda muvozanatni yo'qolishidir va uni ham doskamizga yozib olamiz demak bu belgi miyachada insult sodir bo'lganidan dalolat beradi chunki miyachada bizni koordinatsiya hamda muvozanatga javob beruvchi markazlarimiz joylashgan hamda ularni jarohatlanishi yuqorida aytib o'tgan belgilarimizni yuzaga kelishiga sabab bo'ladi hamda miyachada qon aylanishini buzilishi miyachani qon bilan ta'minlovchi uchta tomirdan bittasini yoki ularni ikkitasi yoki uchtasini jarohatlanishi bilan bog'liqdir hamda insultni eng so'nggi asosiy belgisi bu kuchli bosh og'rig'i hisoblanadi hamda kuchli bosh og'rig'i asosan gemoragik insultlar bilan bog'liq bo'ladi bunda kuchli bosh og'rig'ini kelib chiqish sababi qon tomirni bevosita yorilishi hamda miya pardalarini ta'sirlanishi bilan bog'liqdir shunday qilib bugungi darsimizda biz sizlar bilan insultni asosiy sabablarini ko'rib chiqdik o'ylaymanki bugungi darsimiz sizga qiziqarli hamda foydali bo'ldi keyingi video darslarimizda biz endi insultni tashxislash usullari haqida gapirib o'tamiz